بسم الله الرحمن الرحيم. مجالس حكيم الأمة كان إسلام علامة حكيم الأمة دين آدم كان حكيم الأمة حكيم بطر تابيب تأتى الأمة تابيب بغن آدم كان أمة تابيب دب لقب آغان بو آدم دا آت أصل دو ذاتنا نام أشرف علي أشرف علي تهانوي مولانا أشرف علي تهانوي رحمة الله عليه ده خانجة يريزي أنه مثل ده خانجة عالم ده كورما كان يريزي بنا بغندن بيري أنه أخي عالم ده جكوب بودكين لكي تهانوي ده خانجة خزمت خانجة آدم بودما كان تهانوي ده كورجة آدم ده حاضرام يريزي ده حيات لاري بار مولانا رفي عثماني ده آدم بار حاضر وكش حيات خلاص وشي جاف لاري Tahanavi etken ekellem, temacislerle. Hadis bilen Kur'an'dan şunarsa sabit bugün ki cennetteki adamların derecesi birbirinden farklı bulundu. Cennetteki kirgen adamlar hemen bitti derecede turmuydu. Bitti aslen bittisi pas ve yukarı bulundu. İkinci derecede, belen derecede adam adatta بلند درجه دیمی پس درجه دیمی کورسه حسدی کلیف نمقلش گیره اینده هیچ او این کم اینگه حواس قلده حسد قلده هم حواس قلده تهانه بیدارگرلر که جنت ده حسد بومیده چونکه حسد حرام نرسه حرام نرسه هم خودیت الله اید که جویلن بیده لیکن اگر سم مندن سورسه ویل حسد که حرام اکن حواس بوسه چه حواس بلن هم آدم یورگی ایزلده که شونده بار نمگه منده یو دفتر آدم یورگی ایزلده و حالا که جنت ده یورگی اسکلش دیگه نرسه بوم اصلی که ده تحانه بیدن سورسه خیطر کرده که جنت ده دنیای قیاس که بومیده بیت ده بار نرسه ایت ده بومیده جنت ده کز بلن کلا بلن ایشت بلن کورل مگن نرسه لگونده جنت ده خدای تعالی همه گه بر قناعات دیگه بر گزل سپت ده بیراده همه اوزن کرو آگن جایی خورسن بلوی ترا باشده قرمه دیگه نکنه حواس هم کمی رو کرو جنتی کرو آگان مود چونکی جنتی کرش بلا دان آل ده نیچ مصیبت کرگن ده گو قیامت ده کت کنن دوزخت عذاب نو کرگن قبر ده عذاب سوال جواب ده گن چی کرو آسان بول ده برو بلایش با محلی دیگان بب کلا دوزه بشنگر اون قیاس لما اینیم تحانه این اکین سیف لار جایگه زیرا کب آدم لار دیده بمیل سلیگ اپنی تو خبر نہیں لیتے حلال حرام ایک کرتے رہتے ہیں اور دوسری لوگوں کو جگڑ کرنے کے لئے علماء سے فتوا لیتے ہیں آدم لار آدمی کلو حلال حرام نا نرس سوری دے دے اتوار قلب خرس ہم اوزا حلال حرام کی عمل کلشن سورا مسکن دے باش قدن اتراد دے سورا پر مانگے سوال بیدار مثلا سوال بیدار اون بلار جواب نا بلار دیو ناری که رقیب نا ایزف کوئی محچ بول سوری دے من نا دیاد انا او دیم بکشی هم شنه قدر دلار دیم محچ بول سوری دے اوشنگ اون سوال لگه جواب بیرمی خویدم دیلا بار کس سوال بیرسه وزین تیپین دش ایش بولدم دیم یو جواب بیرمی بگیره کل وزین تیپین دوزه جواب بیرم چون من بلدم که آدم تجربم آش باشه بلدم که آدم اصل مقصد بلش اونگه عمل کلش چون مست کی مدر دی ایزش وزین دیگه اپنه گه خجات سورش دیگه چون کلار گن حواس من سوره یوسف نظم قیان آدم بار سوره یوسف نظم ده سایان بر آدم هندوستان ده اتکن میانجی دیگن بر اولیان حق ده بر یومان گرب یپر خویگن اکن قطع اولیاء الله نه حق ده بر کتاب ده یازگن کشی چطارا گرب یپر که این او بی ادب یپر گه توبه خیگن اکن توبه قلب مجبور شو آدم دیانه گه بر حلی مقلب بیعت خیگنه که گن اکن بیعت قطعه بیعت خیگندن که این بر از گنه وقت بود کنده تنها بولو ای توالا اترش کنده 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 که مولانا میانجی ای فلانی او طریقت یوله تصوف یوله شنقه یول که اخلاص دستوی قرولاده بیت گب یشری بومه من سندن گب یشری کن که میده ایچونده که فیزلر خدای تعالی منگه بیرگن فیزلر ده سنگه ایته اوشی سرلر ده بروت مرسلر ده آچه سنه بر مزقل داره دیسم او منگه علی توبه قلشین نه آلده من حقم دید کن گفتایی اون ارتگه پرده بولو چه خالی حق دید بشنگه سنگه نصیحتم شکر من نظرم نه خواه مگنو باشقه بار قول بیرو باشقه بار بیعت قلو من رازم نسنه دخانه بیدم تس ایت سوره یبتی که شو اشتخالت سوره یبتی ایه او عداوت که
birovga nisbatan gina saqlashlikka qalbida. Qanday qilib bo'lish mumkin? Katta pir deyapsiz, odam katta shayx deyapsiz, boshqa odamga nisbatan tovba qilib olgan ishini ham eslab yuribdi ekanmi? Yo, u gina emas. U shunga o'xshaydiki, payg'ambar alayhisolatu vasallamning amaklarini qatl qilgan vahshiy, qora tanlik vahshiy tovba qilib sahoba bo'lgan shodam. Sahoba bo'lib payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlariga kelsa ham g'ayib anni vajhak der ekanlar. Yuzini yashirmandan der ekanlar. Ko'rinmandan der ekanlar. Umr bo'yi janob rasulga ko'rinmayotgan ekan ekan. Sani ko'rsam amakni o'ligan holatni esimga keltiraveraman. U nima edi bu yotoqxonada? Nima edi o'sha narsa? Xuddi o'sha mana shu narsa shu. Ya'ni mandan yuzini mayli janob rasul iymonni qabul qilganlar, sahobaligini qabul qilganlar, lekin hali yomon men sandan norozi bo'lib qarasam, sani masalan 1-2 bo'lmay qolgan holatga chiqib qolmagan, ya'ni nazardan qolib qolmagan degan maqsad janob rasul uchun yuzlarini ko'rishdan nima qilardilar? Ko'rinmagan menga deydilar. Uchinchi gapida tahona aytadilarki, Qur'onda Xudoy taboraka va taolo kofirlarning duosi qabul bo'lmaydi degan. Kofirlarni mana duoul kafirina illa fi zalal deganda, kofirning duosi zalolga ketaveradi, ya'ni yo'qolib habata bo'lib ketaveradi degan. Shuni hujjat qilib olib odamlarga, kofir odam duo qilsa duosi qabul bo'lmas ekan deb dovdirab yurmaydi taolo. Kofirni ham Xudo duosini qabul qiladi. Bu muomala kofirni duosini qabul qilmaydi degani u qiyomatda bo'ladi. Ming yolvorsin, Xudoga yolvorsin, Xudo qabul qilmaydi. Dunyoda eng kofir battarin narsa shayton, lekin shaytonni ham Xudo duosini qabul qilgan. Ey Parvardigor, menga qiyomatgacha umr bergin, odamni farzandini bir adashtiradigan Xudo duosini ijobat qil. Innaka minal muzorin, senga ruxsat berdim qiyomatgacha. Duo qilganda ham eng xunuk duoni so'ragan. Vaholanki kofir, lekin duosini Xudo qabul qilgan. Kofir ham farzandini haqiga uzoq umr so'rab Xudodan duo qilsa, Xudo ijobat qilaveradi. Yoki mazlum bo'lsa, birovda qarg'asa ijobat qilaveradi. Kofirning duosi ijobat bo'lmaydigan faqat qiyomatga tegishligi. Aslida qiyomat maydonida Xudoga bora jannatga kirgizgan, mana dunyoga qaytargan desa, Xudo qabul qilmaydi. Bir odam deylar tahorat qilsa, tahorat olgandan keyin badanidan suv oqib toza tahoraga yig'ilsa. Toza tahorat. Ichki yarda g'ubor yo'q. Shu tahoratdan oqib chiqqan suv ham toza. Buni badani tozaladi chunki. Oldin taratdi. Lekin shu oqib chiqqan suvga tahorat qilmaydi ikkinchi marta. Kir yuv bo'lmaydi, kirni toza qilmaydi shuni. Endi bir odam yugurib keldilar, ko'chadan terlab kelgan, bitta chiroyli bitta tahorada suv turadi. Ha, bitta shap-shap-shap yuvdirib shu suvga tahorat qilsa bo'ladi. Bizning yuzi terlab keladi. Bu holning tahorati yo'qda, deyilmasa, tahorat qilmagan bedimni yuvdirib, hali suvga tahorat qilsa bo'ladi, lekin tahoratdan ortgan suvga tahorat qilmaydi. Tahona aytadilarki, mana shariat hukmi shu ekan dedi. Mana shuni shuni aytyapti. Tahorat niyati bilan kelib yuvsa tahorat qilmaydi, lekin terlab ketib salqinlashib yuvingan bo'lsa ortgan suvga tahorat qilsa bo'laveradi deb ko'rinib qo'yardimi? Lekin tahona o'zini karomatlarini tanasan oshkor qilayotganda, odam ilm deursa deydi. Odam Xudo deursa, dunyoni ko'tidan quvmasa shu darajaga yetib borar ekanki, men o'ylardim, nimaga tahorat qilmasakin, bu odam pokiza edi desam, yaqindan beri tahorat qilayotgan odamni badanidan suv oqib turganda yonida birga gunohi oqib ketib turganini ko'radigan bo'lib qolganman. Gunohi suv bilan birga oqadi. Shuni ko'rgandan keyin shariat hukmiga keyin tan berdimki, ey bu narsa gunohdan iflosi bilan chirkin bo'lib, ifli ko'zga ko'rinmaydi, iflos bo'lgandan keyin o'shanga ikkinchi marta bu tahoratga yaramas ekanda. Ay siz yugurib kelib yetib salqinlashib yuvganingizda maqsadingiz ibodat emas edi-da. Tahorat qilish emas. Salqinlaysiz, hech qanday gunoh oqib chiqmaydi. O'shaning uchun odam tahorat qilib o'rgan sari tahorat olaman. Vaholanki ba'zi odamlar bor, bir kunda 7 marta, 8 marta xomamga tushadi. Vaholanki bir kunda 5 marta bet qo'lini yuvgan odam jiddiyatga nuroniy bo'lmaydi. Demak, sabab uniki u bitta iflos masalan kelib zinodan kelib yuvinyapti deydi. Lekin bu Xudo uchun 2 hafta, 3 hafta bir marta hammomga tushadi. Lekin har kun 5 marta tahorat qiladi. Uni nuri bilan buni nuri o'rtasida katta farq bor deydi xona. Simahum fi wujuhihim deydi Xudo taolo. Ularning simosi yuzda bo'ladi ularniki. Men asari sujud uchun sajdani ko'pligidan bo'ladi. Sajda qachon bo'ladi? Tahoratdan keyin bo'ladi deydi xona. Hadatda xona aytadilarki, ovqatdan oldin qo'lini yuvib turganda shu sunnat deb yuvib turganmiz, o'shani qo'ldan oqib turganini ham ko'rganman deydi. Ibodatda emas, sunnat janob rasul qilgan ekanlar deb yuvgan uchun oqib turganini ko'rganman. Hindistonda bitta Murodobod degan shahar bor. Murodobodda Jigar degan shoir bor ekan. Oti Jigar. Jigarni otiga shaharini qo'yib, Jigar Murodobod deydi.
Mavlana Azizul Hasan degan Tahonaviyning xalifalari bo'lar ekan. Bir kun Tahonaviy bilan gaplashib o'tirib aytibdilarki, "Qasi, shuman kecha Jigar Murod Obodi bilan gaplashib qoldim. Jigar Murod Obodi juda ham buyuk shoir bo'lgan, hind shoiri bo'lgan. Lekin u kishini bitta ayib bilan ichib qo'yar ekan gohida. Ichib olib yozar ekan-da endi she'rni biz shoirlar. Keyin Mavlana Aziz Hasan bilan gaplashib o'tirib kiyandan keyin suhbatda keyin Tahonaviyga xalifalar gapirib berdi. Taqsir deb kechaman Murod Obodi. Shu odam diyoniga borsam, shu odamga shogird bo'lsam deyman-u, lekin uni kasofat ishim bor, qo'ymaydi debdi. Ich qo'yaman, xijolat bo'laman. Siz nima deysiz deb shundan so'rabdi endi. Desa Tahonaviyga, "Sen nima deding unga?" shuna degan bo'lsa. "Amma aytdim, ha, yo'q, yaxshi odamlarni oldiga buni ahvolda bor bo'lmaydi" dedim debdi. Tahonaviy xafa bo'lgan ekan, "Ahmoq sen. Mani oldimda shuncha yil yuribsan, masalan, hol topding, masalan, nasihatlanding, ibratlanding desam, hol hech narsa topmabsan-ku sen. Ey, taqsir, nima deyish kerak edi u alkash odamga man?" "Yaxshi odamni oldiga hozir borgin deyish kerak. Bordish ko'nglingni yaxshi odamni oldiga kelganda borish. Bu kishi kitobda yozayaptida, mana shu yerda keyin man Tahonaviyni Hakimul Ummat degan laqabiga tan berganman. Odamga aytilayotgan laqabim osmoniy bo'ladi. Laqabim osmondan tushadi. Buroda haqida shunday bir laqab bo'lari, o'lguncha shu unlashib qo'ya qoladi. Lekin otidan ko'ra ham laqab qattiqroq o'rnashadi odamga. U Hakimul Ummat degan ummatdan hakimi bu tabibi degan laqab ham osmoniy ekan bu Tahonaviyniki. Odamlar bejizga aytmasa ekan Tahon. Chunki Tahonaviy aytgan ekanlarki, u odamda ikkita yaxshi xislati bor ekan degan ekanlar. Alkash degan ekanlar. Alkash ko'rmaganlar. Haligini bu kishi yetkazib berayotgan gapini o'zi ikkita xislat topgan ekanlar. Birinchi xislati degan ekanlar. O'zini gunohini gunoh deb his qilyapti odam degan ekanlar. Yaramas ishim bor deb debdi-da endi. Yaramas ishim bor deb keyin Tahonaviyni yaxshi ko'raman deyapti. Yaxshi odamga muhabbatim bor. Unaqa odam tuzatsa bo'ladi degan ekan. Yaxshi odamga muhabbati bo'lmasa, gunohini gunoh deb his qilmagan odam bo'lsa, uni ovora bo'lmaslik kerak deb jo'natib yuborganlar. Gaplashmang bu bilan. Isloq qilmang. Keyin bu kishi bir vaqtlar o'tib nimaga ketdi? Jigar Murod Obodining yoniga keldim dedi. Jigar Murod Obodi bilan gaplashib o'tirib, aytdiki, "Yetiblar, Tahonaviyga siz hali gapingizni bor aytsam, shunaqa dedi" debdi. Desa, haligi bechora kayib shunday odam shunday bir jazoba tutibdi. Aytarmish, "Tahonaviy deyizot, mani nomim og'ziga oldimi?" dermishdi hali odamda. "Oldi, jigar dedimi?" dedi. "Jigar dedi" desa, "Ey, Tahonaviyga so'z berdim, og'zimga arag olmayman" dedi. "Ko'rmaganinglar. Xudo demayapti, Tahonaviyga so'z berdim, og'zimga arag olmayman." Keyin shu bilan og'ir kasal bo'lib o'layotgan kasal bo'lib yotib qoldi. Mana alkash ulfatlari maslahat bergan kirishdi. "Endi sizni Xudo kechiradi, uncha-muncha yutib tursiz, bo'laveradi, uzrlisiz" dedi. Yaniga bu yig'lab aytam, "Yo'q, va qiyomatga borsam Tahonaviyni oldida nima deyman?" deb shunday shunaqa muhabbati bor ekan, Tahonaviyni yaxshi ko'rar ekan. Nima degan odam bo'laman. Shu bilan Xudoga yig'ladi-yu, duo qildi-yu, shu bilan qani tuzaldi dedilar. Tuzalib keyin nimani Tahonaviyni o'z huzurlariga o'zi keldi. Ittifoqa Tahonaviyni yoniga keldi, men birga o'tiribman. Tahonaviyni yoniga kirib, shunday chiroyli hurmat bilan kutdi Tahonaviyni. Tahonaviy uni kutib olgandan keyin ko'ngil olishdi qarang, o'sha alkash odamni she'rini Tahonaviy yodlab bergan ekanlar, bitta she'rini. "Mana she'ringizni juda yaxshi ko'raman" dedi. U keyincha yodlab qo'yganmiz deyaptilar. Yodlab qo'yib, agar birorta shoirni yozgan she'riga mukofot berish kerak bo'lganda shuni berardim men sizga, mukofot berardim dedi. Mavlana Aziz Hasan aytadilarki, "Biz Tahonaviy yonida yurib, shuncha yurib biz nima qila olmadik? Pirli maqomiga edim, hali alkash odam pir bo'lib turibdi." Pirli maqom o'sha Tahonaviyga bo'lgan muhabbatidan, o'sha yaxshini muhabbati oldini shunday ajramadi deydilar. Bizga aytmagan sirlarni Tahonaviy ko'p narsalarni bu Mavlana Jigar Murod Obodiga aytib berdi deydilar. Haligini she'r qilib tashlagan deydi hali odam gap ustonam ekanda. Yana bir xulosa qilib aytganki, shu Tahonaviylarni huzurida o'shalar nimaga yaxshi nima topdi, o'shalar gunohini gunoh deb his qilgan, ya'ni yaxshi ish yomon ishini yaxshi deb hisoblab qolmagan, yaxshiga bo'lgan odam nimaga muhabbating uzilib qolmasin, muhabbating sandan bir narsa chiqadi. Dakka degan shahar qayerda? Dakka. Geografiyadan xabarlayman.
Bangladesh degan joyda poytaxt Dakka bo'ladi. Pulini oti Taka bo'ladi. O'sha Dakkani hokimi Salimullohon degan odam o'tgan. Shu Salimullohon shu Mavlono Tahonaviyga shaydo ekanda, shaydosi bo'lgan ekan, oshig'i bo'lgan ekan. Shu odamga necha milliard dollar pul sarf qilish kerak o'tishi odam bir marta Dakkaga olsam armonim yo'q edi deb yuragan, uchib kelmas ekan. Odam bir otasi kelib bizga boring deb kelsa, tana bo'lib boraman dedi. Borish masalasi bo'lib boraman dedi. Lekin shartlarim bor. Bo'ldi, ko'namiz. 20 marta shart qana berishgan keyin. Ya, qo'limizda kim bormayman deb direk bilan. Kim bu kepti Dakkada. Prezident odam degan kelib, nima taklif qilgan ekan. Buni shartlarim bor. Hammasi bo'pti. Bo'pti o'tir. Ishkariy shartlar dedi. Bo'pti deb. Bu shartlarga aytgan ekanlarki. Men boraman deb bilan Dakkaga debdi. Menga alohida ministrlaring, vazirlaring alohida chaqirib suhbat qilmayman dedi. Hammasi g'arib, g'uroboy, yetimlar ichiga kelib o'tirsa, gapiraman. Alohida bularga alohida suhbat qilasiz, bular alohida duo qilib berasiz, sen bormayman dedi. Bo'pti debdi. Men boraman, meni qo'limga hadiya bermaysan dedi. Pul mul bermaysan. Bepul qaytaman dedi. Bo'ldi dedi. Keyin kelgandan keyin u shartlarni o'ylab, o'sa ish qilib bo'lmaydigan shartlarni shu vazirlariga aytibdi, biz tahonaviy, biz ham shaydosmiz. Lekin u aytganda biz g'arib g'uroboy ichiga borib bu suhbatni eshitadimi? Keyin tahonaviyga odam xat yozibdi Dakkadan. Taqsir debdi, shartlaringizga-ku hammasiga roziman-u, lekin bitta gap aytsam, siz kelgay turganingizda kemadan tushib turganingizda portda biz sizni shohlarni qanday qilib kutib olsam shunday qilib kutib olaman dedi. Tahonaviy birovdan xat kelar ekan, minglar xat kelar ekan. Minglar xat kelar. Shunday xat kelsa, javobni xatni orqasiga yozar ekanlar. Xat olgan odamlar aytadiki, Tahonaviy shuncha qotdi yuzini olmiyu, ham baxilda, bitta boshqa yangi varaqni yozsa bo'lmas ekan. Shu xatni varaqni orqasiga yozib qo'yaveradi der ekan odamlar bizga. Tahonaviy aytarganlarki, meni kallam yetib borgan joyga boshqalar kallasi yetib bormaydi. Sen menga savol yozasan. 2-3 ta savol yozib, bitta savolim kelmaydi. 3-4 savol keladi-da. Savolda orqasiga javobni yozsam, bitta varaqni ichida ham savol ham javob turadi. Bu savol javob manada ekanda deydi. Keyin men senga javob yozayotganimda, har bir savolingni javobi minu demayman. Birinchi savolinga bu, ikkinchi savol nomer qo'yib ketaveraman. Seni savolni ikkinchi marta yozishga menga hojat tug'ilmaydi. Endi vaqtim tejaladi mani. Varaqam tejaladi, hamma jihatdan faqat hikmatli narsa deganda. Hali podshoh yozgan xatini orqasiga boshqa varaqni yozma, o'sha varaqni orqasiga sizni shohona qilib kutib olaman desa, bu xilof shariat debdilar. Shuni yozib jo'natib yubordilar. Ana shu qimani shohlarni kutib olishing shariatga xilof narsa debdilar. U odam yana xat yozib aytibdi, mayli sizni shohlardek kutib olmaymanu, bir katta olomonda chiqib kutamanda baribir, kambag'allar bilan chiqib kutaman, mayli katta olomon bilan kutib kutaman desa, bu xilof tabiat bu degan yozib yubordilar. Men tabiatimga to'g'ri kelmaydi bu ishni, ko'tarmayman. Ular ketdilar. Dakkaga kelganlardan keyin nima chiqib aytgan ekan. Podshoh aytgan ekan, Halimullohim. Axir, o'shanda menga shart aytayotganingizda, meni qo'limga pul bermaysan, hadiya bermaysan, deyiz, men bo'pti deb va'da berganman. Lekin va'dani men berganman. Vazirlarim sizga va'da bermang, ular desin, ulardan olasiz debdi. Degan ekan, uch taxonaga aytdilarki, mayli olamanu, ketayotganingni, yana o'zingni qo'lingga tashlab ketaman. Masalan, deb ta'sir bo'l, avvalgisidan ham ko'ra yomoni bu, yig'ib-yig'ib o'zini olib qo'ydi, qaytarib demaydimi odamlar deb. Bo'lmasa olmayman deb. Keyingisiga vazirlarga aytibdiki, Tahonaviyni portdan olganimizdan keyin, shulardan keyin bitta katta qarorgohga maqturaslar, tushdirasizlar. Ta'sir shunday torat yangilab olamiz, bir piyola choy ichib olamiz, kiramiz, o'sha ta'minlar so'rashib duo olamiz, avvalasizlar, keyin biz shu kambag'allarcha ketaveramiz. Maslahat qilishgan ekan vazirlar. Vazirlar hammasi kuyilishib, bitta Tahonaviyni kutib tursa, bitta kambag'al bechora odam eshitib qolgan ekan, bu eshitdi xabarni. Bangladeshda hamma joyga yoyib yuborgan, Tahonaviy oldin o'shaqa tushar ekan degan, hammasi urib olgan ekan, haligacha kambag'allar kelishib. Tahonaviyga shu yerda maqsad yetgan ekanlar. Shu yerdagi maqsad yetgani, bu kishi biror joyga borsam shu to'g'risida gapiraman demas ekanlarda, shuni kelsalar holatni ko'rib gapiraverar ekanlar. Usta odam, yaqin mushtahid odam. Shunday qarasalar, boy odam kambag'aldan jirkanib turgan holatda. Vazirlar kambag'allarga shu yerda kibr to'g'risida gapirgan ekanlar. Boylik kibrga arzimaslik to'g'risida gapirgan ekan. Bangladeshda 15 ta joyda suhbat uyushtirishlari kerak. 15 bo'lgan birinchi bor vazirlar o'tib olayotgan bo'lgan ekan. Keyin
qaytdan qaytishgandi. Bangladeshdan qaytib kelib turganda kitobni yozib nazorat etyaptilar. Men o'ylayapman deylar, ta'onavi deylar. Darchida odamlar hadiya olib qo'llariga bersa olardilar. Aytdim, yomandilar ekan, ular pulni harom deb olmadilarmikan, nimaga olmadi deb o'ylab tursam, ne qana turib hadiyani olish sunnat degan ekanlar. Hadiyani olardim-u, ularda hadiyasini olganda hali gaplar gapirilmay qolardi deb. Xijolat bo'lardim ba'zi, ularga kibr to'g'risida gapirilmay qolardi. O'shanga olmadim. Hadiyani aslo olish sunnat degan. Bu kishi aytadiki, Mavlana Husayn Asar degan bu kishi tahonaviy sheriklari bo'lar ekan. Bu Deoband madrasasining eng buyuk zotlari bo'lgan, bir qatta muhaddis ekan. Mavlana Husayn Asar rahimahulloh Deoband madrasasidan chiqqanda nariga eshigiga qarab ketishda bir hovlida fohisha xotin yashar ekan. Fohishani uyini yoniga keldi, sekin kovushlarni yechib oyog'idan oyog'i ichida sekin yo'l kirar ekanlar. O narak oyalar kiyer, tak tak takliye kiyer. Ki bu kişi Mevlana Muhammed Şafii İsmail'i sorarken Allah'ı tahsır. Bu kişi pahşanın eşiğini aldı yine demek. Ayağın ise kovuşlar diye için ayağın uçudu ki tahsır. Ey balama, ha bu bir vaxtla bizi çiroli hatun bu gen bu yani. Bizi çiroli bu gen. Hemen uzunca ram kıyken bu hatun. Bunun uyuyken her gün yengitten bittiğinde yengi erkeğe kilerdi. Şimdi karıp kaldı, kimye kaldı duru. Endi buni eshigin tagidan qovushim taq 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 qilib o'tsam, "Manikiga kelyapti" deb o'tirsa, buniga kirmasdan o'tib ketib qolsam bechorani ko'ngli o'ksimasin der ekanlar. O'sha tadi, avliyo bo'lish oson emas ekanda, hatto fohishani ham ko'ngli olish kerak ekanda, shu darajada o'shani ham ko'ngli anjitmasak avliyo bo'lar ekanda, dedi deydilar. Bir kun huzurlariga kirdim deydilar. Kirib o'tirib, "Sam kayfiyatlari yaxshi ekan" menga qarab, "Ey Shafiq" dedilar. Endi keling arabcha gaplashaylik, qo'y, hincha gaplashmaylik dedilar. Arabcha gaplashaylik, hincha gaplashmaylik desa, men o'ylayapman dedilar. Iye. Men madrasani bitirganman, arabcha gaplashishni bilmasam. Ha bu zotchi katta olimlar bu kishini ham men gaplashganini, arabcha gaplashganini nima qilmaganman, eshitmaganman. Nima bunday deyaptikilar deb. Haqiqat, nimaga uni arabcha gaplashamiz deyapsiz? Desam, "Bolam, arabchani sen ham yaxshi bilmaysan, men ham yaxshi bilmayman. Arabcha gaplashsa gap sal kamroq bo'ladi." Arab tilida g'ibat qilib bo'lmaydi bolam degan ekanlar. Qarasam kayfiyati yaxshi o'zotdi. Kema o'sha yerda yig'ladim. Aytdimki, "Daxsir, menga dunyoda bir nasihat qiling. Shuni nasihat qilingki, umr bo'yi meni esimdan chiqmasin. Qisqagina bo'lsin. Yaxshi gap ikkita bo'lsa, bir-birini bittasi urib yiqitib o'ldirib qo'yadi. Esda qolmaydi. Nima dedi? Bitta bitta gap gapirsa esda qoladi-da. Yana nima dedilar?" deydi. Esda qolmaydi. Agar bitta gap gapiring, men umr bo'yi esimdan chiqmasin desa, o'sha yerdan ekanlarki uzoqqa safarga chiqqanmisan deb. Chiqqanman taxmin. Uzoqqa safarga chiqqan bo'lsang bilasan. Men ham chiqqanman, men ham bilaman o'sha ishni. Safarga chiqqan odam quruq ketmaydi, cho'ldagida pul bilan boradi. Pul bilan borganda begona shaharda odam birinchi bozorni aylangisi keladi. Bozorga kiratda ko'ziga allambalob narsalar ko'ziga ko'rinadi. Kerakmi, kerak emasmi, rangi chiroyli bo'lsa olaverar, olaverar. Oxiri puli kam qolgandan keyin nonga ham o'ylab ishlatadigan bo'lib qoladi. Behojat narsalarni oladi, lekin pul kam qolgandan keyin hojatiga kerak bo'lgan narsani o'ylab bir tiyinning ustida yumaloq oshib yuboradi. Sabr rasman bilamanda nima shunday narsa bo'ladi-da. Taksiga bilet degan, marshrutkaga bilet degan pulni o'ylab berish kerak-da. Iloji o'shani bilmasa piyoda ketib borasiz-da. Vaholanki behojat narsalarni olgan. Ha shunday bo'ladi desam, o'xshatgan ekanlar-da. Bolam, biz ham dunyoni safariga kelib, bo'lar bo'lmas narsaga qimmatbaho umrni sarflab yubordik, mana bir sekundni ham o'ylab ishlatgan degan ekan. Bir sekund ham sizga yumaloq osh boring, qasar bilasan. Sani Xudo taolo behuda narsa uchun yaratmagan deb menga shunday deydilar. Ich-ichimni teshib olgan odam bu gaplarni. Xudo taborak va taolo Qur'oni Karimda kechqurun turib namoz o'qigan odamlarni maqtagan, sura-i sajdada. Tatajafa junubuhum anil mazaji'i yad'una rabbahum. U bir zotlar bor, mana bandalarim bor, shunaqa bandalar bor. Ular deydi Xudo buni yonlari deydi, biqinlari deydi, to'shaydan kavoy bo'lib ketadi deydi. Ya'ni to'shaydan kavoy bo'ladigan uyg'onadi deganida. Uyg'onsiz qo'li bilan to'shaydan o'rtasi belgisi kavoy bo'lib qoladi. Kavoy bo'ldi degani, kavoy bo'lishi uchun uyg'onish kerak-da. Undan biz keyin kavoy bo'ladi-da. Ko'pagi biqinni yotasi ko'rpa bilan bitib ketasiz-da, kavoy bo'lmaydi. O'shalar turadilar parvardigorlariga turib, xavf bilan, tama bilan Xudodagi duo qilib yolboradilar deydi. Tahonavi aytadilarki, o'sha oyat aslida kechqurun turib namoz o'qishda bo'lgan.
kechqurun turib tahajjud o'qish to'g'risidagi oyat. Lekin sani nafsing shunaqa g'olib ekan, sani nafsing shunaqa yaramas ekan, namoz o'qishga tantikka turibshga qo'ymayapti ekanda. Tahoniy aytganlar, hech yo'q 10 dindan bir turgin, o'tirgin, 5-6 marta subhanalloh degan Alloh akbar deb yotgin, hech yo'q oyatni boshiga amal qilib olasan-ku der ekanlar. Va turib namoz o'qima, turmaganda ozgina bo'lsa ham farqing bo'ladi-ku. Keyin turib tur, bab turar ekanman, keyin namoz ham o'qib qo'ya qolaydi, qadam tashlaysan baribir deb. Bolangizga deydi Tahonaviy. Mana shu boshqa kitobda topilgan shu gap. Tahonaviy aytlaman. Bolangizga deydi kavush olib kelsangiz. Bolangizga ko'ylak olib kelsangiz. Ehtiyoti shuki, bolangizni o'ziga berib qo'ymang deydi. Birinchi marta shu kitobni o'qiyman shu gap. Olib ketib bola mana to'plini sanga olib keldim, buni ko'ylakni sanga olib keldim, kiygizib qo'ymang deydi. Ertaga u bolangizni katta bo'lishi bor. Katta bo'lgan uni akasiga deb bergan kiyimingizni ertaga ukasiga deb kiygizsangiz, berganingizda hali narsa akaniki bo'lgan. Endi siz buni birovda haqqini ukasiga kiydirmaysiz deyapti xonaga. Seni akani haqqini ukasiga kiydirib yubormang. Siz aytsangizki, uni men olib berganman, sen olib bergansan, lekin u balangning mulki bo'lgan. Balam o'zidan mayli ukam kiyorsin dedi. Siz bola balog'atga yetmaguncha bergan ruxsat bo'lmaydi. Shariat ruxsatni e'tibor qilmaydi. O'shaning uchun katta odamni merosidan 40-20 qilib bir narsalar qilib marosim qilib bersa, yeyvorsa bo'ladi-yu, lekin yosh balasi bor degan yeb bo'lmaydi umuman. Mayli dadam o'tib ketgan dadam uchun biz ihson qilamiz deb bala bergan taqdirda ham balaning ruxsat emas-da uning ruxsati. Mayli katta o'g'ling ukasi uchun albatta yo'q demaydi. Sen unga boshqa kiyim olib bersang, buning ukasiga berishga rozi-yu, lekin uning ruxsat emas. O'shaning uchun nima qilish kerak desa, tahona aytadilar-ku. Balaga rasa olib ketsa, shunday qilish kerak. Bala bu narsa mana kerak ish kerak. U balaga aytingatmi? Vaqtinchalik balaga kiydirib turibman deb bering. Endi balaga qattiq qolgandan keyin bala o'zi hali narsa sizning mulkingizga qaytib kelib qolar, endi ukasiga kiyib bo'lar. Endi ukasiga shunday qilib berasiz. Mana kiy, lekin bala vaqtincha kiyib turadi deb aytdi. Bala muzika deb olib kelmaysiz. Balangizni bir luqmasini bir-biriga bulg'ab aralashtirib tashlamang deyapti. Dunyoda befikr zindalik o'tkazmang. Befikr yashab qo'ymaslik kerak. Qadamni bir o'ylamasdan tashlab qo'ymang deyapti. Bir johil xotinni bilaman deydilar, ilmi yo'q, hech narsani bilmaydilar. O'ladirgan vaqtida bir narsa bilmasalar deb gapiribdi deydilar. Uyga johil garvon, uni uydagi ilmsizlar uni tushunmaydi deydilar. Bir mullani topib kelibdi deydilar, olim deydilar. Bir ko'ringchi, bir narsa deyapti, gapini tushunmayapti deydi. U kelimdek qilsa arabcha gapiryaptimish. U nima demish? Buni ikkala odam mana inna hadaynir rajulayn yaqulan udkhulul janna. Umrida arab tilida gapirmagan, namoz o'qimagan, hech narsani bilmaydigan xotin arabchalar buni ikkala odam kelib mana jannatga kiring deyapti debdi. Keyin Ali Mavlaviy deydilar, hayratga tushibdi deydilar. Gapini tarjima qilib bergan. Uydagi olig nimalardan johil odamlardan so'rabdiki, bu jannatni bashoratni beryapti-ku. Jannatga ketyapman deyapti, jannatga kiring deyapti menga. Buni nima amal qilgan deb so'rabdi desa, bu ne'mat shuna ne'mat topdi. Qolini aytdiki, bu bilkul beamal bo'lgan. Beamal adusun, balki bad amal ham bo'lgan bu. Yo, yaramas ishlar qilgan. Mavlaviy aytdiki, yo, yaxshilab o'ylanglar, buni qandaydir bir ishi bo'lsa kerak-ku, Xudoga yoqqan buni, debdi. Keyin esa surishtirdik deydilar. Surishtirib bilsak-ki, buni bitta odati bor ekan deydilar. Tirish kerak deydilar ekan. Shunchalik, bitta ishi bor ekan deydilar. Odam azonni o'tkazib qo'yib, o'zi g'irt olmadi deydilar. O'tkazib qo'yib, jimila azon aytyapti deydilar. Bitta yaxshi ishi bor ekan deydilar. Keyin men tahona o'shanda aytganmanki, Xudoy taboraka va taoloning ismini ta'zimini qilgan odamlar kam bo'lmas ekan deydi. Bitta og'ovi johil, bir nodon, bir yaramas xotin ekan. Xudoning ta'zimiga shunchalik bashorat topdi. Endi ibodat qilib Xudoning nomini ulug'lagan odam bo'lsa, albatta bu narsani topadi deyman. Alloh taolo jalla shanuhu ki is rahmat am kayi vaqiya tanaqil farmaki va hazratni farmaki muj rahmat ilohiyak mutaalliq insha ki yeshak bohut pisan he tasadduq abni xudo ki jaum ki mujka ata he fiyar insha. Lekin kitobda jam qilgan odam aytadiki, mana shu voqeadan ma'lum bo'ladiki, o'lgandan keyin odam barzax olamiga o'tadi. Barzax olamiga o'tadi. Ya'ni qiyomat bilan hayot olamining o'rtasida barzax o'rtadagi aloqa nima bo'ladi? Qabr o'rni. O'sha barzax olamiga o'tish bilan odam til arab tiliga o'zgaradi. Barzax olamiga o'tish bilan odam til arab tiliga o'tadi, millatini tili qolmaydi dedi. O'shaning qabrdagi savol javoblar ham arab tilida bo'ladi, arabcha bilmayman deb aytmaydi dedi. Hatto kanaganlarga tahonaviy payg'ambarlarning kitoblari, Tavrot, Injillar va hammasi arab tilida nozil bo'lgan, faqat tarjimasini payg'ambar o'zining qavmiga qilib bergan xolos. Payg'ambarlar arab tilini sohibi bo'lgan ulardan. Chunki Xudo taolo buni yaxshi ko'radi, jannat tilida. Yana bitta zo'r narsani tahonaviy aytadilar. Bir katta pirdi bilar ekanlar, Hindistonga yaqin o'tgan odamlar,
Qurayshiy majzum degan odam bo'lardi. Mahov ekan u odam. Mahovni bilasiz, uzilib-uzilib oqib ketadi. O'zi tariqatda pir deydilar, lekin mahov deydilar. O'zi yosh ekan, yoshlari 30 dan o'tgan ekan, lekin pirlik maqomida ekan. Uylanmay o'tgan bir o'qizini bilmaydi-ku endi unga. Bir kuni bir muridi shogirdi kelgan ekan, shogirdiga aytdiki, "Meni ham ko'nglim istaydi xotinim bo'lsa. Lekin buni dardim bor. Birorta odamga aytib ko'rmaysanmi, qizini bermasmikan?" debdi. Degan ekan, bu odam tashqariga chiqib o'ylanishman, kimga aytaman buni? O'zimni qizimga aytaman-da debdi. Bosh begona qanaqa u? Qiziga kelyaptiki, shunaqangi pirim shuna, ustozim shuna deyapti, u kishiga mavod tegmaysan bilsa, u odamni xizmatini qilish menga sharaf-ku debdi. Tegaman. Kelib deydi xursandli xabarni kelib bu shuga aytdim. Qizinga meni dardim ham aytganmisan? Shunaqa dardi bor mahov deganmisan? Men aytdim, o'shani eshitib rozi bo'ldi desa, bu kishi turib olib xudoga yig'lanmishsa, "Ey xudo, bitta bandani himmati bo'lsa shunchalik bo'ladi-da. Meni mahovligimni bilib turibman, meni haqimda shunaqa narsaga rozi bo'lganmi, ey Allohim, o'zingdan yolvarib so'rayman, meni badanimni o'zgartir" deb yig'lanmishlar-da. Tahonaviy shu odamni bir kunda badanini go'zal barno yigitib qolganini ko'rgan ekanlar. Qo'shi kelin bilan qo'shilayotgan kechasi kelinni uyga kirib kelsa, kirib nima qildi? Pardani tashabdi. Kimsan debdi. Desa, "Men Qurayshiy majzumman." "Iye, Qurayshiy majzumni mahov deyishardi-ku." Desa, "Men sani himmatingni ko'rib xudoga yig'ladim." Desa, "Hali qiz yig'lanmishda, ey, sen meni savobimni barbod qildingiz-ku siz. Men sizni o'sha ma'zurligingiz uchun rozi bo'lardim-da, shu odamni xizmatini qilsam dedim-da. Menga bunaqa barno yigit kerak emas, menga o'sha mahov kerak menga. O'sha hech kim qilmagan ishni qilsam, xudo menga katta ajr berarmikin dedim-da. O'sha mahovligingiz yashasangiz yashayman, masa qo'yib yuboring" dedi. Umrini oxirigacha o'sha zotning mahovligiga yashab o'tdi keyin. Bir kunda barno yigit bo'lib yana umrini mahovligiga yetdi. Shunaqa zotlarni biz ko'rganmiz deydi. Tahonaviy yana bu zotning ustozlari Qasim Nanutviy, ustozlari Mavlono Rashid Ahmad Gangohi rahmatullohi alayh, Mavlono Yaqub Nanutviy, Hazrat Mavlono Mahmud Devbandi rahmatullohi alayh. Bularda hammasining ustozi bitta zot. U zotlari Imdodulloh Hoji Imdodulloh Makki degan zot, hindistonlik bo'lgan, asliga Makkaga muhojir bo'lib, o'sha yerda Makkada o'tganlar. Katta shayxlarga, hatto Imom G'azzoliydan keyin bitta hujjatli islom chiqqan. Bitta hujjatli islom o'sha Tahonaviyni ustozlari Hazrat Qasim Nanutviy. Lekin Qasim Nanutviy degan zotlarni piri Hazrat Imdodulloh Makki hatto madrasa ko'rmagan odam ekanlar. Lekin ibodat bilan Xudoga shunaqa yetishgan odam ekan. Odamlar hayron bo'lib Tahonaviydan so'rasharganda, aytsharganki, "Siz yeryüzünü büyük alını, Kasımlarını tuvide zatla, Hacı İmdadına Mekke'ye ne kadar kolik verirsinler sizler? O adamda ilmi yok ki. İbadeti var, lakin ilmi yok o adamda. Sen ne o adamda işte, mürit bu bakan sizler dese, bu şekilde gelirler ki, o kişi bilen, bizim misalımız, bir nersek o şey. Yeryüzü şuna kadar adamlar buladı, uzun poğur buladı, hılmakıl avukatlı pişirişleyen biladı, mazasını yiyen biladı, lekin u ovqatini nomini bilmasligi mumkin. Shunaqa odamlar ko'p ziyofat turgan odamlar bor. Hech bir ovqat tatgan, bir marta otini so'rab ham ko'rmagan, otini bilmaydi, mazasini biladi. Unaqa mazasini ko'rishni xayolga ham mazasi eslamaydi. Lekin shunaqa odamlar bor. Hamma ovqatni qanaqa tayyorlanishini ham biladi, otini ham biladi, bir marta mazasini tatib ko'rmagan bo'lishi mumkin. Biz bilan u kishini misol qilib shunaqa. U zotlar hamma zikrda lazzatini topib ko'rgan, biz topilmaganmiz. Qanaqa qilib qilish kerak bu ibodatdan? Bu ibodat qanaqa bo'ladi? Bilamiz, lekin ibodatdan qanaqa lazzat hosil qilish mumkin? Buni ular biladi. Ular bilan bizni yig'sa bizdan bir narsa chiqadi degan. Ya'ni bizdan ibodat ma'lumot lazzati bilan bo'ladi bizga. O'sha zotga pul berganimizdan ko'sh daraja chiqqan. Hatto kanaganlarki, "Mani 1.5 mingta kitobim o'sha odamniki" degan. O'sha odamga, o'sha odam ish yoniga borish xabar bo'lganimdan keyin, o'sha odamning muhabbatidan keyin menga shunday hosil bo'lgan. O'sha to'rsatyaptilar-da. Makka-i muazzamada deydilar, Halil Pasha degan bir odam bor edi. Halil Pasha Rumli ekan, Istanbuldan ekan. O'zi Turkiya saltanatini katta vazirlaridan bo'lgan ekan. Keyin juda katta avliyo bo'lib ketgan. Katta valiyullohlardan bo'lgan. Lekin u odamni valiyullohlik maqomiga chiqishini bitta narsasi bor, qiziq joyi bor-da. Uni otasi bizi o'sha ustozimiz Hazrat Hoji Imdodulloh Makkaga muxlis ekan. O'zi komil shayx ekan deydilar. Makkada turar ekan deydilar. O'sha Hazrat Hoji Imdodulloh Makka rahmatullohi alayhi bilan niyonlariga gohida xizmat qilib turar ekan deydilar. Halil vazirni dadasi. Halil Pashoni dadasi bu kishini pirlarining yonida kelib gohida xizmat qilib turar ekan. Bir kuni
Hazrat Hoji Imdodulloh Makkaning yonlariga shu vazir dadasi kelayotdiki, tahsil, shu o'g'lim ko'p dunyoga muhabbati bor. Mana katta saltanatda ishlaydi desa, u kishi g'am chekmagin, hali senga o'xshagan bo'lib ketadi u ham degan ekanlar. Kim bir vaqt o'tib turib, haligi odam vazirlikdan tushib turib, shunday katta ibodatga mustahkam bir odam, muxlis odam bo'lib ketgan ekanda. Xullas darveshlik yo'lini, tariqat yo'lini ixtiyor qilib, ibodatga mashg'ul bo'lib ketdi. Men biror marta u odam bilan gaplashmaganman, taxolay ko'rishmaganman dedilar. Bir kuni tush ko'ribman dedilar. Tushimda bir odam kelib menga aytayaptiki, "Bu Halil Pashoni oldiga nima bormaysan?" deb menga so'ray, menga aytayapti dedilar. Lekin u aytib turgan odam nazarimda buyuk odamga o'xshaydi. Men aytdimki, "Men Hazrat Hoji Imdodulloh Makkining shogirdiman men. U odam tirik turganda boshqasini tanomayman men" dedim dedilar. Keyin uni o'zimi gapimni isbotlashlik uchun unga bitta misol ham keltiryapman dedilar. Masalan dedilar, Baytullohga ketyapman dedilar. Baytullohga boradigan yo'l juda ko'p dedilar. Meni boradigan yo'lim rosa yaqin qolganda qo'y, narigisidan bir borib ko'rishi demayman-ku. Mana Hoji Imdodulloh Makkaning vositasida Xudoga yetishib bo'lsam, yana boshqa ustozimga nima kerak bor dedim. Bu o'rnimdan turdim-u, o'rnimdan turib borib, ustozimiz Hoji Imdodulloh Makkaga ta'sir, men shunaqa shukr ko'rdim desam, yo'q. Halil Pasha yaxshi odam, oldiga boraver deb aytdilar menga dedilar. Aytdim, "Aslida meni borish maqsadim yo'q edi, lekin siz buyuq, siz ijozat bersiz boraman" dedim. Keyin Halil Pashaning huyonlariga Makkada keyin bordim. Halil Pasha aytdilarki, "Men turkiy, arabiy, farsiy tilda gaplashaman, qaysinsizda gaplashasan menga?" deb so'radilar. "Men turkini bilmayman" dedim. "Arabiyni bilaman, lekin arabiyda men gaplashman odatim yo'q. Men odatda farsiy bilan gaplashaman" desam, keyin farsiy gaplar juda ko'p gaplardi, gaplashib keldik. Lekin Halil Pashaning aytgan gapida shu narsa bo'lganki, men arab degan, ajam degan ulamosini ko'rganman. Ya'ni arab va ajam ulamosi Makkada hammasi Halil Pashaning ziyoratiga kelar ekanda, lekin men birortasini ulamosini hind ulamosiga tenglashtira olmayapman degan. Hindiston ulamosiga men tenglashtira olmayman. Kim ajablanib, shunday odam nimaga Hindiston ulamosini afzal deydi deb, nimasi Hindiston ulamosini afzallik tarafi borsa, Hindiston ulamosida pulni muhabbati yo'q degan. Dünyanın muhabbeti, ular dünyanın muhibbi emas. İkinci işi, dinde işini hamasını ikhlas bilan qilishini ko'rdi. Yasamalik bo'lmasakan bular yani. Dünyanın tamami fanları, dünya hayat, hayat shahobchalari dan hammasida insanlar bir xos fandan voqif bo'lmasa. O'sha fanni ilmini bilmasa, uni bilmayman deyishdan orqamaydi hech kim. Masalan deya tahorat. Injenerni oldiga ko'tarib, "Mani ko'zim og'riyapti, bir qarab qo'ygancha katta olimsiz ko'rsa, yo men katta olimman, lekin meni tanimasdan bo'lsan so'ray turganda, men buni bilmayman ko'zda ishini" deydi. Yo ko'z doktorini yoniga kirasan, katta professor bo'lsin, katta olim, menga bir uyimga bir narsa chizib bering rejasini desa, "Yo men katta olimman, lekin uni bilmayman" deydi. Meni hayron qoldirgan narsa shuki, dunyoviy bitta fanini bilmayman deyishdan orqamagan odamlar dinni masalasiga endi hammasi professor bo'lib ketyapti. Bilaman deyapti dedilar. Bilmayman deyishdan nima qiladi, uyaladi. Katta professor vaholi, u bilmayman deyishdan orqamayapti, lekin hech narsani bilmasa ham o'zini professor deb turadi, fatvo tayyor tayyor turadi. Aytasiz, o'sha tog'at patvoni aytib beraveradi. Unga kelganda hammasi olimmi? Xudodan qo'rqmaysiz. Hazrat Gangohi rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar, dunyoda birorta odam ranji g'amdan saqlanishni xohlasa, buni bitta yo'li bor. Yo'li shuki, dunyoda hech ham g'am, tashvish, ranj, alam ko'rmayman desa, bitta yo'li bor. Hech kimdan yaxshilikni umid qilmaslik kerak degan. Ranj, alam asosan birovdan yaxshilikni umid qilishdan kelib chiqadi. Ol o'zingizni fikringizda, balizdan bir yaxshilik kutasiz, baliz aytgan edik bo'lmasa, keyin g'amlar, qo'y hammasini Xudodan umid qilaversang, hech birovdan bu narsa qarab, nima deydi, ko'zda tutgan, umid qilgan, orzuingizda bo'lgan yaxshilikni qilmaslik bilan sizga albatta ranji alam yetadi. O'shaning uchun orzu qilmaslik kerak, birodar, umid qilmaslik kerak yaxshilikni. O'shanda dunyoda alamsiz yuragingiz qilmay yashaysan degan. Hazrat Iso alayhisolatu vasallamda kulish g'olib ekan. Bir gapir bir kulaverar ekanlar. Uning qarindoshlari Yahyo alayhisolam bo'lsalar ko'p yig'lar ekanlar. Bugun Yahyo alayhisolam aytgan ekanlarda, "Ey Iso, Xudodan qo'rqmaysan, uncha kulasiz" debdilar. Zil bir şey diyene gelirler, "Xudodan umidiz yok mu, münce yığılır orası" diyene gelirler. İki oğulların ortası da hüküm çıkarışlığı için Hüdaya Tebarak ve Teala bir Paris'tan'a cön etken gelirler. Paris'te etken gelirler ki, kubçiliydi içi de İsa Aleyhisselam'da ahval yakışı. Hülüş yakışı.
odamlarni ma'yus noumid qilib qo'ymaslik uchun. Lekin xilvatda hech kim yo'q edi, Yahyo alayhisalomni xilmasi yaxshi. Yig'isi yaxshi edi. Bir ulug' odamda deydilar, bir odam so'kar ekan. Buni so'kkan sari uchun oldiga bu kishi hadiya jo'natar ekan, pul jo'natar ekan. Keyin bu odam ham pulni ko'rgandan keyin so'kish tashabdi. So'kish tashagandan keyin bu kishi hech narsa jo'natmay qo'yibdi. Bu kishi aytdiki, nima jo'natmay qo'ydi desa, siz bilan bizga ishimizni tushib oldi berdi muomalasi edi. Siz bizga so'kish berib turardingiz, biz sizga pul berib turardik. Bermay qo'yibdi, biz bermaymiz biz ham. So'kish bermasangiz, biz ham sizga pul bermaymiz. Mavlana Tahanayi rahmatullohi alayhi ustozlari Shayxul Arab va al-Ajam Mavlana Mahmud Devandi rahmatullohi huzurlariga bir ulamo, bir olim odam kelgan ekan uzoqdan. Poyizda bir kelib turganda bir hindu haligi oranjli ko'ylak kiyadigan o'rab ibodatxonasida vala deb o'tirgan. Mana o'shanaqangidan bittasi kiyibdi. Safarda bir gaplashib. Bir-biridan gaplashib, qayerga ketyapsan? Devandga ketyapman. Men ham Devandga ketyapman debdi. Hinduni domlasi. Sen qayerga borasan? Men ham Mahmud Devandi rahmatullohi alayhi uylariga boraman. Men ham Devandga ketyapman debdi. Men boradigan joyim yo'q. O'sha odamniki men ham borsam bo'laveradimi desa. Nima iloji yo'q bo'pti debdilar birga kelib. Mahmud Devandi yer yuzini o'sha vaqtda buyuk olimning uyiga kelib hinduni yetalab kirdilar. Indamadilar-da. Mehmonda endi u. Keyin endi bir ovqatini berib turib jo'natib ortalar keldi o'ylabdilar-da kirib o'tirishdi. Hindu Mahmud Devandi rahmatullohi alayhi uylarida mehmon bo'lib ovqat yegandan keyin joy solib turib, unga joy sotdilar keyin Mahmud Devandi. Keyin bu kishi uxlab qolib, o'rnilaridan kechqurun taratga bir uyg'onib kelsalar, Mahmud Devandi haligi hinduni oyog'ini uqalab o'tirgan ekanlar. Qo'rqib ketibdi, aytib taqsir bitta shu xizmat qilish kerak ekan shu hinduga. Amanga aytmaysizmi shuni xizmatni men qilmaymanmi desa, mehmon meniki, buni xizmatni xudo mendan so'raydi degan ekan. Hindu, bu hindu molga sig'laydigan hindu-da. Bu xizmatni buyuk shayx degan ekan. U kishi ustozlari Mavlono Muhammad Qosim Nanutviyning uylariga boyvachcha odamlar kelsa, guruch qaynatib mehmon qilar ekanlar. Guruchni qo'yib berganlar. Kam bog'ladam kelsa, qarz olib bo'lsa ham ovqatni zo'rni qo'yar ekanlar. Bu kishi qiziqib so'ragan ekanlar, taqsir, bu boylar kelsa nimaga oddiy ovqat qo'yib tur, kam bog'onlar kelsa zo'r ovqat qo'yasiz. Mehmonlar kelsa odatda yemaydigan ovqat bilan hurmat qilinish kerak degan ekanlar. Odatda yemaydigan ovqatni berib ularni e'zozlash kerak mehmonlarda degan. Tahonaviydan bitta so'ragan ekan, taqsir, Vahobiy yangi chiqamaqdilar degan. Vahobiy degan so'zni bizga nimadir ta'rif qilib berardingiz. Bir og'iz ta'rif bo'lsin. Odamlar Vahobiy o'z nima o'z Vahobiy deyuradi, nima degani u deb odamlar har xil chek yo'q uzun-uzun gaplarda aytishadi. Bizga qisqagina Vahobiy haqida ta'rif bo'lsin. Bizga ta'rif aytgan ekanlarki, Vahobiy deb turib iymonlik beadabni aytadi degan ekanlar. Vahobiy deb turib iymonlik beadabni aytadi. Bid'atchi deb turib kim aytadi bu masalasa? Bid'atchi deb turib adablik beiymonda aytadi degan ekanlar. Adab bo'ladi, iymon bo'lmaydi bid'atchida. Lekin Vahobiyning iymoni bo'ladi, adabi bo'lmaydi. Qur'oni Karimning taqdir masalasini hikmatini bayon qilib turib aytgan ekanlarki, Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "Likayla tasaw ala ma atakum va la tafrahu bima atakum." Xudo taborak va taolo mana shu munosib ishlarni qildi, to'yinki sizlarni qo'llaringizdan ketgan narsaga afsuslanmasliklaring uchun, qo'llaringizga kelgan narsadan xursand bo'lmasliklaring uchun degan taqdirni masalasi shuning uchun keladi. Qo'lingizga kelgan narsaga xursand bo'lib ketmaysiz, qo'lingizdan chiqib ketgan narsaga xafa bo'lmaysiz. Ya'ni taqdiri xudovandligini taqdiri xudovandiga siz e'tiqod qilishingizda foyda shuki, agar sizni birorta maqsadingiz qo'ldan ketib qolayotgan bo'lsa, sizga ziyoda afsus, ranju, g'am kelmaydi. Agar sizga birorta maqsudingiz hosil bo'layotgan bo'lsa, haddan oshib mutakabbirlikkacha olib boradigan darajada xursand bo'lib ketmaysiz. Voqiy gap shuki, qaysi odam dunyoni tamom voqealari va holatlarini xoliqi va moligi Alloh taolo deb bilsa, uni aqida shu bo'lsa-ki, dunyoda nima bo'layotgan bo'lsa, faqat taqdir ilohiydan bo'ladi. U albatta bo'lishi kerak, ilohsiz bo'lar, qochib qutilib bo'lmaydi desak, uni birorta insonda toqat uni qaytarishiga yetmaydi desak, ayshu musibat, rohat va kulfatni har ikki holatda ham e'tidod bu odam mu'tadillik bilan turadi.
Tahonaga uni misol keltirganlar, ikkita odam bor. Ikkov odamni ham ikkita o'g'li bor, ikkovini ham o'g'li bitta dardga mubtalo bo'lgan. Ikkoviga ham tabib dori qilgan, ikkovi ham o'lib qoldi. Lekin bittasi taqdirga iymoni bor, bittasi taqdirga ishonchi yo'q. Haligi ikkovini ham o'g'li bitta kasal bilan o'ldi, ikkoviga ham bitta tabib qaradi, bitta dorini berdi. U o'lib bo'lgandan keyin ma'lum bo'ldiki, dorini berishda taqdir irmali tabib adashgan ekan. Tabib dorini berishda adashgan ekan. Endi taqdirga iymoni yo'q odam umr bo'yi endi dardi, g'am, alamni deb o'sha yerda adashmagan deydi. O'g'lim o'lmasdi degan g'am bilan o'zini yeb yuboradi. Ammo hali taqdirga iymoni bor nima deydi? O'sha tabibni adashi ham taqdirda bor edi o'sha deydi. Shu bilan olsangina o'shani Xudo taolo aytadiki, ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina kafaru va qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu zalika hasratan fi qulubihim. Ey iymonli zotlar, sizlar kofirga o'xshab qolmanglar. Kofirlar o'rtoqlari bo'g'inlari urushga ketib o'lib ketsa, hech yerda bo'lgan deydi, o'lmasdi. Apalon joyga borganda bormagan deydi, o'ldirilmasdi deb turib, shuna deb qo'ymanglar. Kofirlarga shu gaplarni men gapirtiraman. Haligini o'lgani bitta alam bo'lsa, buni hasrati, hasrat ustiga hasrat bo'lib ketadi-da. Xudo taoloni azoblashligini o'sha iymon taqdirga iymon keltirmasdan turib Xudoni azoblatadi. Bir o'lgani bitta azob bo'lsa, o'zini o'zi yeb tashlaydi bu. Ammo taqdirga iymonsa, Xudoni aytgani bo'ldirsa, musibatga bu savob ham oladi. O'zini o'zi yeb olmaydi. Bu bo'yicha inson tomog'idan o'tgan narsa rizq bo'ladi. O'sha uni rizqini olib qo'ygan bo'lsa, odam iymonga halali bor. Chunki rizq emasda bu narsa. Tomog'idan o'tmasa rizq bo'lmaydi. E'tiqodimiz yana bitta shuki, harom narsa ham odamga rizq bo'laveradi. Aroq ham rizq bo'ladi, ichsa agar. Chishqani go'shti ham rizq bo'ladi agar uni yesa. O'g'irlik. Agar harom rizq bo'lmaydigan bo'lsa, o'g'ri o'lib qolish kerak-da. Bolam o'g'ri ham yeyapti, o'sha rizqini yeyapti, o'sha narsa. Butun topgan narsa harom uniki. Demak, o'zini rizqini yeyapti. Alil Qori rahmatullohi alayhi gaplari bor-da, aytganlarki, bir odamniki, bir odam mehmon bo'lib kelibdi. Mehmon bo'lib kelgan ekan, bechoraning uyida o'zi hech narsasi yo'q, bitta quruqqina noni bor ekan. O'zi mehmon edi, obliga olib chiqqan narsani yeb unga qanoat qilish kerak. Bir bodiring bo'lgan deydi debdi. Desa, bu bechora endi mehmonni xursand qilish kerak, chunki bir hadis eshitgan ekan, agar san bir narsani pishirib kelsang, uni mehmonni qalbiga to'g'ri kelib qolsa, sani pishirib kelgansang, sani ham uni ham gunoh kechirib yuboriladi. Sen ittifaka bir nasa pişirip geldin, bunu köyünü deyin, sen tapıfsan da, bunu köyünü badirin isteyerdik, hemen badirin alıp gelişim geliyken dedi, dur, alıp gelemez de, çünkü dedi, filan bir olmuş. Kim bu da koşusundaki kırıp, şu mehman gibi kalır, az yana karz verip duruyor indirse, ben karz veremem, ben de burada garoğuk, ben buranın ise kopuyu gönderip de. Kımmetliğine abdestasını bırakın, abdestasını alıp çıkıp, ünlükeye garoğuk koyup de. Garov qo'yib pul olib bodiringni olib kelib bunga yegizdiribdi. Keyin dasturxonga duo qilayotganda amin. Xudo taolo o'zi rizq qilib bergan narsani yegizdirib, o'zi qanoat qildirgan Xudoga hamd sano bo'lsin debdi. Desa bu shaytan ekanki, agar Xudo rizq qilib bergan narsaga qanoat qilganingda mana obdastan bir o'zga garovda qolib ketmasdi dedi.